6 kun. Bugun ancha kech turdim. Soat hozir 9 bo'lyapti. Men budilnik chalinmagan uxlab qolman. Va endi hozir ofisga ketaman. Syomkaga zat. Skromniy deyman, keyin yaniga. Вот, skromniy. Ochkini hozir o'ylab turaman, taqib qoldimmikan. Ochki menimcha normal. Soat 9:18. Ama ofisga keldim. Endi ishlarni boshlasa bo'ladi. Yengil shkofa bo'lyapti. Bizada Jingle bells. Soat 10:19 va men hozir syomkaga ketaman. Yandex chaqiradigan kelish kerak. Shuni kutyapman. Xo'p. Shunaqa aqllar hozir syomka ham zo'r joyda bo'lar ekan. Fotosessiya ham bo'ladi deb o'ylayman. Xullas hozir studiyadamda. Studiyada zo'r ekan komfortlari. Hamma joy. Bu ikkinchisi fon, to есть uchinchisi, to'rtinchisi, naryoqda ham to'la yotibdi. Bu yerda ham berimi. Bu yoqni ko'rsanglar bo'ladi. Yengil qilib qo'yishdi. Bu yerda ham yotib sog'amiz. Shunaqa. Tasha kirishlari ham ya beshnikda cho'maslar. Gullar bilan bezatilgan boshqacha qilib qo'ydilar. Ishi yo'q dedi, bori. Shunisiga qoldim. Deklaratsiya qilyapti bu. Bu importdagi eng xavfli xato. Shunaqa. Aslida broker bu risklarni boshqaradigan mutaxassis. Bugungi kuningiz qanaqa o'tyapti? Bugungi kunim syomkalar boshlandi va endi xohlasa kayfiyatli zo'r. Bundan keyingi rejalarimni ham sekin-sekin plan bo'yicha bajarib boraman. Ketdim, siz boshlang. Studiya zo'r ekan, menga yoqdi. Siz uchun narxiga stoy. Juda ham arzon ekan, chunki men xatoliklar qilib qo'yganman. 250 mingga studiya olib 500 mingga tushgan. Lekin bu studiya 150 ming ekan, 2 soat ishlamasiga 300 ming bo'ladi, 500 ming. И fondan to'layapti. Merim ham o'tkazsanglar bo'ladi.